Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazida hindistonlik shifokorlar bilan hamkorlikda jigar transplantatsiyasi amalga oshirildi. Hozir shu haqda. Ko'plab murakkab amaliyotlarni chet ellik shifokorlar ishtirokida o'tkazish orqali mahalliy mutaxassislarning malaka va tajribasini yanada oshirishga erishilyapti. Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazida ana shunday murakkab amaliyotlardan biri jigar transplantatsiyasi operatsiyasi o'tkazildi. 2023 yilning boshida Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi va Hindistonning Hyderabad shahridagi Osiyo gastroenterologiya instituti klinikasi o'rtasida hamkorlikdagi jigar transplantatsiyasi amaliyotlarini yo'lga qo'yish bo'yicha memorandum imzolangan edi. Memorandumga asosan markaz mutaxassislari Hindistonga malaka oshirish maqsadida yuborildi. İlk amaliyot esa ana shu xirurg transplantologlar tomonidan hind shifokorlari ishtirokida bajarildi. Prezidentimiz bizga vazifa qilib berdilarki, bundan keyin endi yana jigar transplantatsiyasini ham yo'lga qo'yish. Mana biz 2023 yil davomida yiliga 300 ta jigar transplantatsiyasini amalga oshiradigan 1000 o'rinli klinikaga borib, mutaxassislar o'rgandi. Chunki bu jigar transplantatsiyasi bu murakkabroq amaliyot hisoblangani uchun mutaxassislar bir oy, ikki oy emas, balki 6 oy davomida tayyorlanish kerak. Mana biz jigar transplantatsiyasini o'rganib qaytdik. So, Uzbekistan has a lot of liver patients. Jigar kasalliklari butun dunyoda bo'lgani kabi O'zbekistonda ham dolzarb muammolardan biri. Mahalliy mutaxassislar bilan birga shoshilinch tibbiy yordam markazida jigar transplantatsiyasi amaliyotini bajardik. Markazdagi infratuzilma, xususan bo'limlarning tibbiy asbob-uskunalar bilan ta'minlanganligi yuqori darajada. Ishonchim komilki, yaqin yillarda O'zbekiston jigar kasalliklarini samarali davolash bo'yicha mukammal dastur ishlab chiqadi va biz uni rivojlantirish uchun qo'limizdan kelgan barcha yordamni ko'rsatamiz. Markaz tarixida ilk bor o'tkazilgan ushbu amaliyot natijasida uzoq vaqt jigar sirrozi bilan kurashib kelgan chirchiqlik 38 yoshli bemorga 41 yoshli opasining jigari o'ng bo'lagi transplantatsiya qilindi. Oiladagi 5 nafar opa-ukalarning 2 nafari ayol kishi bo'lib, aynan ularning jigar to'qimalari, qon guruhlari va genetik ko'rsatkichlari tekshiruvlar yakunida bir-biriga juda yaqin ekanligi aniqlandi. Bemorlarda o'tkazilgan mazkur transplantologik amaliyot to'liq davlat mablag'lari hisobidan amalga oshirildi. 2024 yilda bu kabi murakkab operatsiyalar mamlakatimizning barcha hududlaridagi tibbiyot muassasalarida o'tkazila boshlanadi. Bu esa o'zaro manfaatli hamkorlik kelgusida ham yanada muvaffaqiyatli davom etishiga qat'iy ishonch uyg'otadi.